Lekin shoshilinch съёмка. Ya, assalomu alaykum hammaga. Ey, bizada ham mana shunaqalar. Ol oldin. Oz oz. Salom alaykum qilib keyin. Ay, oz oz. Oz aka, bizada ham mana shunaqalar bo'larmikin? Brakonyerlarni dastidan mana kasaklarni ko'ryapsizlarmi? Bu mayda ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Biz o'zimiz pastdamiz ata. Mayda emas bular. Hozir kattalarni ko'rsatamiz. Блин, вообще фантастика. Qozog'iston bu yerda. Если что. Hozir. Voy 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 voy, jonim. Katta bo'lishi. Katta, katta, mana katta. Telefonim sal xirroqda. Mana katta kasaklar turibdi bitta. Мост deydi. 5 yillik kasak mana surilyapti. Mana surilyapti. Mana bu kelib tutish kerakmikin? Sherik, ey. Umiddin aka bu yerda. Kelmaydi deysanmi? Ustiga tashlash. Damovatdi. Mana eng kattani ko'rgan joyimni ko'rsataymi? Mana buningiz ham 1 kilodan oshuv. Bu katta baliq bu, qanaqa 1 kilo? Yo, 1 kilodan oshuv demoqchiman. 2 kilo, 3 kilolik baliqlar. 1 kilo mana bundoq ko'rinadi. Mana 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 shunday qaranglar. ko'rinadi, bunaqa rastayanada. Полный turibdi mana. Bu 3 metr, 4 metr suvni Полный. tegi. To'g'ri. Mana quyosh tushib turganiga чётко Mana ko'rinyapti. qorayibdi Hozir. mana. Quyosh tushayotganiga. Ata, вообще katta baliq bular. Ey, qachon bo'larkan bundaylar deydi-yu.